كلمتان حبيبتان إلا الرحمن. Bir tanesimiz kudası O'zbekcha namaz okurken kelinlarga ham o'g'illarga ham O'zbekcha namaz o'qishda tavsiya qilarkan va majbur qilarkan. O'sha bir jumada aqidada adashmaylik degan ikki juma oldin ma'rifamizda to'rtdan keyin oqimlarni bir ko'proq gapirdik. Vahobiy, Hizb ut-Tahrir, Akromiylar va shu ma'rifatchilarni gapirdik. Shular O'zbekcha namoz o'qiydilar va hokazo. Shuning uchun shunaqalarga biz aytdikki, siz o'zingiz shunaqa bo'lsangiz va ba'zilarning gapiga unamasangiz, mayli battar bo'ling dedi. Siz o'zingiz bilan daf bo'lib, o'sha vahobiymisiz, hizbutmisiz, jangarimisiz, kim bo'lsangiz, battar uni yo'q qiling dedi. Lekin buni zarari jamiyatga bo'lyapti. Nimaga? Mana aytaman, hali bekor ishmagan savol. Qizini, xotinini va hokazo. Nechta odamni zaharlaydi. O'zbekcha namoz o'qiysan, o'qilasan, jumaga bormaysan, domlaga xudo qilmaysan. Nimaga? Ota shuna bo'lgandan keyin. Mana ba'zi birlari qoplama tish qo'ygan odamga xudo qilib bo'lmaydi deydi. Nimaga esa tahorat bo'lmaydi deydi. Ko'ryapsizmi? Qani buni dalil isboti? Bu nima bu? U shunaqami? Endi o'g'liga aytsa chiqma deydi. Xudo qilma u domlaga. Nima bo'ladi natijada? Bo'linmaydigan oyatni buzgan bo'ladimi? Bo'ladi.